Barchangizga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Xardamli Lazbek. Tashqarida ko'ryapmiz, havo sovuq. Sovuq havo haroratiga qaramasdan biz sizlarga foydali bo'lgan videorolik tayyorlamoqchimiz. Bugungi videoroligimizda ko'rib turganingizdek, chopli pol, ya'ni uyni isitish tizimi haqida ozroq suhbatlashmoqchimiz, ya'ni ko'rsatib o'tmoqchimiz. Hozirgi turgan joyimiz chopli pol bo'lyapti. To'liq suv bilan isitadigan chopli pol. Mana Zarif aka ustiga bilan hozir gaplashamiz. Assalomu alaykum. Zarif aka, qandaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Aytdingiz, mana kameraga chiqmayman dedingiz, mana bir chiqaramiz aka. Qarang. Kun sovuq ozgina, qanchalar ham ko'p. Kun sovuqligiga qaramasdan aka, biza sog'lig'ingiz bo'lsin. Kun sovuqligiga qaramasdan, mana mikrofon bo'yoq tushib qolgan bo'lsa kerak-da. Yo'q, eshitiladi. Mikrofon kun sovuqligiga qaramasdan biza mana chopli pol qo'yapmiz. Ish bo'lyapti, ish davom etyapti. Shu hozirgi bo'lgan pay, hozirgi vaqtda ko'pchilik so'rashadi-da, bizdan qanday qilib uylarni isitsa bo'ladi? Nimadan foydalansa yaxshiroq? Qanday chopli pol tizimlari bor, mavjud deb aytishadi-da. Biz qilgan bu qanaqa chopli pol deyiladi? Bu hozir chetdan ko'proq kirkilayotgan dux konterni kotel sistemasi bo'lyapti. Bular juda qulay. Gaz pastda ishlaydi. Keyin qulayliklari asosiy navbatda, birinchi navbatda bezopasnost, opasnost emas. Buni kotelda ham ko'rsatishimiz mumkin. Hozircha imkonimiz yo'q. Tinchga qilib qo'yganmiz. Buni oddiy yosh bola ham legrovka qilib tushunib nima qilsa bo'ladi-da, yoki gradusini ko'paytirib yoki pasaytirib ishlatsa bo'ladi. Bu tubli polni qanday qilib tashlanish, ikki xil tashlanish usullari bor-da. Quruq tashlanish usuli bor, zigzag tashlanish usuli bor. Biz mana ko'rib turganingizda quruq tashlaganmiz. Issiqlik mana shu quruqning ichida bo'ladi-da. Ya'ni zigzag bo'lganda boshida issiq bo'lib, oxirida sal sovish nimasi bo'ladi-da. Xo'p, bu hozir mana bu chopli pol, mana bu turba, to'g'rimi? Turban tagida hozir bu ana gubka turibdi, to'g'rimi? Turbaning tagida yana sintifon nimasi ham bor-da bizda. Oddiy sintifon, ha? Sintifon shunday issiqni ushlab turishi. Pastga bermaslik uchun. Ikkinchi qavati. Aha. Pinaplex. Pinaplex. 2 cm. U issiqlikni yaxshi ushlab, hammasi yuqoriga berib. Yaxshi-da. Xullas, ha? Ye, tuyoqdan yaxshi ketayotgandi, usta. Zaps ketyaptimi yo'qmi? O'chirman. Yo'q, o'chirmagan. Zaps o'chirmagan. Kerak joyini olasizmi? Ha, kerak joyini kesib olamiz, zix bo'lma. Tashlaganmiz. Aha. Nima uchun tashlamaganmiz? Bo'linishi uchun. Kunda vergorod qilib bo'lishimiz mumkin, yoki akvada yoki kinoplast. Binafli hozirgi bloklar bilan bo'lishimiz mumkin, yoki tishimiz mumkin, tishvoqchi bo'lsa agar. Bu shu uchun joy tashlab ketganmizda, aytay, o'zi aslida tashlanish kerak bo'ladi. Xo'p, endi yana bitta narsaga ahamiyat bersak, aka, mana bog'langan joylarni ko'ryapmiz-da, mana chopli polni turbasi bog'langan, to'g'rimi? Mana o'sha mana bog'langan sababi nimada bu? Mana setka tashlangan ustun tagidan. Qarang, bog'langish sababi har bir ish, har bir ro'yxat to'g'ri chiqish kerak-da. Siz ko'p bog'lamasangiz ham, asl olavering, ha. Ko'p bog'lamasangiz ham ishlanglar yoqa buyoqa nima qilib kelib, razmerlari o'zgarib, masalan, standart 20 cm, to'g'rimi? 25 bo'lib ketishi mumkin, agar ko'proq bog'lamasangiz. 23 bo'lib ketishi mumkin. O'sha setka bilan, mana setkani katagi bilan standart razmerda qilib bog'laganmiz-da. Nashib. Nimamizni kollektorni ham ko'rsatib beraylik. Ha, keling, kollektorni ko'rsatamiz. Hozir mana bu yerda stiyajka jarayoni bo'layotgani uchun bu yog'ni kirligiga e'tibor bermaysizlar. Shuna stiyajka o'zi bo'layapti to'liq, to'g'rimi? Stiyajka bo'layapti. Lazerni o'zgina urug'ini olgan. Mana bu kollektor. Asosiy tochkamiz mana shu hisoblanadi. Bu yerda yopiladi, bu yer atoma yoki MDF bilan yopilib, mana shundan tarqaladi hammasi. Mana shu masalan, mana bu hammom deylik yoki koridor, shunaqa va hokazoda. Men buni qulayligi, kollektor ko'pligi ilim kvadratiga qarab olinadi. Kollektorda ko'pligi ziyon emas. Bu kollektorda hammasi bir xil bo'lishi kerak. Bir xil taqsimlash kerak hamma joyga. Masalan, qimillatmang, uncha bitta joyga uchun. Hammomga yoki koridorga, boshqa uylarga bir xil taqsimlash kerak.
50 metr mi? Qolgan joyiga ham 50 metr taqsimlash kerak-da. Agar bittasi 60 yoki 70, bittasi 50 qilsangiz, bir taraf ko'proq isi, bir taraf kamroq isishi mumkin. Kamroq isimay, shunaqa bo'lishi mumkin. Shuning uchun biz hammasini bir xil taqsimlaganmiz, 50 metrdan bo'lib chiqqanmizda hammasiga. Bu borishi, bu qaytishi. Bu borishi, bu qaytishi. Qaytishi mana bu obratkasida. Qaytishi, ya'ni. Xo'p, mana bunda hozir qanaqa turbalardan ishlatgan va bundan tashqari qanaqa turbalar bor hozir? Bizda hozir ko'proq turistik turbalar bor, italyanskiy, xitoy turbalari bor. Bulardan asosiy koreyskiy ham bor. Eng yaxshilardan biri koreyskiy turbalardan biz ko'proq foydalanamiz. Ular bu hozir turba ishlatgan. Mustahkam. Baquvvat, chidamli. Metal plastikka nisbatan bu ancha mustahkam. Bundan oldin ko'proq metal plastik ishlatilgan. Bundan avval mana masalan 10 yil, 8 yil oldin metal plastik ko'proq ishlatilgan, to'plepol boshlab o'zimizda kelganda. Bular juda ham nima mustahkam. Alumin metal plastikka nisbatan unda alumin qatlami bor. Alumin qatlami yerga ko'proq turgan turaversa nima bo'ladi? Yemirilib, murtlashib qoladi. Bu unaqa emas. 50 yil garantiya bu narsaga. Juda qulay narsa. Turba. Xo'p, mana ostiyashga bo'layotgan jarayonni ham kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yoqda bu aytib o'tganda e'tibor bermaysizlar mana. Ha. Mana biz ostiyashga qilishdan oldin nazar bilan ishlaymiz. Buni qulayligi gidrovolni qilib yurmaymiz. Uni ustalar yaxshi biladi. Gidrov qilmaymiz. Bu lazerning o'rigin vertikalni bo'ladi. Vertikalini ko'rsatadi ham, gorizontalni har xil holat o'rinlarini ko'rsata oladi. Bu juda qulay va ishimizni osonlashtirib, tezlashtiradi-da. Aha, shunday ketdik. Mana hozir stiyajga jarayonni kuzatishimiz mumkin. Buni qalinligi necha santimetr bo'lyapti usta? Qalinligi 2.5-3. 2.5 har xil joydan. Ha, siz hozir urvini olgansiz-da, to'g'rimi? Eng past joyga urvini oldik, eng past joyga. Eng past joydan urvini olgansizlar. Shunga qarab turib, turmas oldik, shunga qarab qolar. Yopilib ketish kerak. Bir xil bo'ladi, ha, u jarayon. Asosan buni yana nima qildim? Aha. Buni stiyajga qancha ustiga ko'p qilsangiz, issiqlik shunchalik kamayib boradi. Shuning uchun bunga tanlash kerak. Avvalambor birinchi boshlab yerni o'zi tekisroq qilish kerak bo'ladi. Agar bir joyi past, bir joyi baland bo'lsa, bir joyiga ko'p rastvor, bir joyiga kam rastvor yib, masalan, issiqlik temperaturasi ham o'zgarib ketadi-da. Shuning uchun bir xil taqsimlasa, ustiga masalan, eng maksimalni 3 yoki 4, undan ziyodiga o'zi issiqlik batareya bo'lib, issiqlik sovuq boshlaydi. Xo'p, hozir bizada bu prirodniy gazdan, ya'ni tabiiy gazdan isitadigan sistema bo'lyapti. Dux kontrli kotel va примерно necha kvadratga mo'ljallangan kotel qo'yamiz u yerda? Endi mana uyni moshinasiga qarab, uyni kvadratiga qarab, ko'plab oldi, masalan, 1.6 ga ko'paytirasiz. Ko'paytirib uni kvadratiga tanlaysiz-da, masalan, uyingiz 150 kvadratlik joy bo'lsa, 1.6 ga ko'paytirib faqat to'plipol qilayotgan bo'lsangiz. To'plipol qilsangiz. Masalan, to'plipol endi har xil kvadratli kotellar bor o'zimizda. Chiqqan, uni o'shanga o'zingiz tanlab bilishingiz kerak bo'ladi. Buni usta ham maslahat bermaydimi? Usta. To'g'ri. Saqlasda buni mana usta ishlayapti, ustani vaqtini olmang. Bu kotel Eurofot degan dux kontrli kotel qo'yilgan, tayiga yana sirkulyatsionniy nasos qo'yilgan, tabiiy gaz bilan ishlaydi hamda vichkasi mana tashqarida vichka chiqarilgan, ya'ni o'sha. Bu yerda suvistilar uchun joy qo'yilgan, vannada bu dushovoy komnata bo'ladi. To'liq montaj qilib tayyorlangan. O'sha mana shu joydan to'liq taqsimlanyapti. To'pli polga, to'pli polga va mana bu batareykaga. Bu yerni ham boshlaysizlarmi hozir? Mana bu batareykaga panelli batareyka. Bu ham isidi. Bunga ham oddiy turbo tortilgan. Bundan mana podachisi yuqoridan issiq suv kelishi va qaytishi, mana bu yoqdan qaytadi. Bu uchun
kollektordan tashqari adilni turba tortilib montaj qilingan, ha? Adilni buning uchun adilni sistema har xil sistemalar bo'ladi-da. Ha. O'sha adilni qilsak ham bo'ladi yoki kollektorni sistema qilsak ham bo'ladi. Bu biz adilni kollektorga qo'shmasdan adilni o'ziga podacha obratkasi bilan bunda buna 3ta turibdi-da, to'g'rimi? O'sha obshi 3ta turibdi. Agar uyini ba'zilar xohlaydi, ba'zi ba'zilar topibol qilgisi kelmaydi-da. Endi ba'zilarga sharoiti yo'q, shuncha narsa qilishga ras qo'y. Oddiy mana qa batareyka qo'ysa deydi-da, shunaqa qilsa ham bo'ladi, to'g'rimi? Qilsa ham bo'ladi, albatta. Qachonlik qo'yadi? Biri topibol maqsad asosiy birinchi etajlarga qo'ygan ma'qulroq, chunki sababi zax bo'lmaydi. Pastlik joylarda zax bo'lmaydi-da. Birinchi navbat zax bo'lmaydi. Birinchi etajga uyingiz 3 qavatli, 2 qavatli bo'ladigan bo'lsa, birinchi etajga topibol qilgan maslahat bergan bo'lardim. Birinchi etaj endi zax bo'lishi mumkin yoki boshqa, shuning uchun yerdan, ha? Yerdan. Namlik balandligi uchun. Namlik yuqori bo'ladi, shuning uchun birinchi etajga ko'proq maslahat beramiz. Keyin tepalarga batareyka, qovurg'ali batareykalar qo'ysak, maqsadga muvofiqdir. Rahmat usta. Do'stlar, mana boyagi narsalar haqida ma'lumotlar, mana bu setka Pinaplexni ustidan, ya'ni to'xta, birin-ketin boshlab olaylik-da. Mana bu to'shalgan. Mana qarang, mana bu mana bunaqasiga to'shalganda, mana shunaqasiga. Ko'rasizmi, mana shunday to'shalgan, stashkan ustidan. Mana endi buni bundan qalini qalin Pinaplex deyiladi bu, endi oddiy bitta. Qarang, mana. Mana shunday to'shalgan. Mana shundan keyin ustidan mana bu turba, mana setka. Yangi setka. Boyagi setka to'shalgan. Setkadan keyin mana bu turba to'liq manday qilib to'shalgan. Hozir stashka bo'lyapti. O'rtacha 4 santimetrlik narsa bo'ldi-da bu yerda. 4 santimetrlik narsa to'shaldi. Narxlar haqida gapiradigan bo'lsak, bu donasi 1-2 kvadratmi? Bittasi 2 kvadrat chiqadi-da. Короче, adilni hisoblab ketdi-da. Mana bu turbani metri 3600 dan. Mana buni metri bu ham 4000 danmi 3600 danmi shunaqa. Xo'p. Bu Yevroxod kachol, o'sha 2 kontrli kachol mana shuna qo'ydi, korobkasi bu yerda turibdi. 30ligi o'rtacha 300 kvadrat joyiga deb mo'ljallangan, lekin chopli polni agar to'shalishini hisoblaganda 1 kvadrati 1.6 ga ko'paytirilar ekan. Ya'ni 100 kvadrati 160 kvadratga teng bo'ladi buni hisobida. Ya'ni 200 kvadrat chopli polga bu kerak. Bu yetadi. Bu duh kontini bo'lgani uchun ham issiq suv o'sha padachi, masalan, qo'l yuvishga issiq suvlar bo'lsa yetadi. Agar masalan alohida dush push kerak bo'lsa, dushga alohida Ariston qo'ygan yaxshiroq deb aytishdi. Buni 2 yillik garantiyasi bor, servisi bor, shu yerda servisning sentri bor, 2 yilga garantiya beryapti. Bu suvni muammosini hal qilish uchun sizlarga bir maslahat, ya'ni ko'rsatib o'tmoqchiman. Ko'pchilikda suv muammosi bor, ya'ni hozirgi vaqtda ba'zi qishloq joylarda, mana biz shahar joyida bo'lsak ham suv muammosi bu yerda bor. Kamgina bo'lsa ham, masalan, suv davlinisi o'ynaydi, masalan, suv yuqoriga chiqmaydi. Birinchi qavatda yaxshi kelayotgan bo'lsa, ikkinchi qavatga chiqishi muammo bo'lishi mumkin. Xo'p, shu muammoni bartaraf etish uchun mana bu 1 tonnalik bak qo'yganmiz. Ya'ni bu samotek orqali o'zi suv kelayotgan suv barchasi shiga tushadi, bakka tushadi. Suv hisoblagichdan keyin albatta. Xo'p, undan keyin bu chiqishi mana filtr orqali chiqadi-da, nasosga kiradi. Press control nasos deyiladi bu. Italyanski nasos, narxi 1 million 200 ming so'm turadi bu yerda. Xo'p, bu nasos orqali sekund minutiga 60 litr suvni chiqarib bera oladi. 15 metrgacha bo'lgan balandlikka. Xo'p, mana bu nasos, mana bu suv chiqishi to'liq mana shunday 1 tonnalik suv masalan to'lgan vaqtda paplyov orqali to'xtaydi. Paplyov orqali o'sha kelayotgan suv to'xtaydi o'zi. Paplyov ko'tarilganda, bu qolgan suvni bu bemalol 1 tonna suvni masalan
qancha vaqt yetadi deysiz. Endi o'zingiz ishlatishiga bog'liqda. Bemalol mana shunday nasos qo'yib, bundan kichkina nasoslarni ham, masalan 300 ming, 400 mingga bo'lgan nasoslarni ham qo'yib, ishlatish mumkin. Ko'pchilik mana shu suv muammosi haqida mana biz santexnika narsalarini ko'rsatayotgan vaqtimizda birdan aytib o'tish joiz deb topdik. Suv muammosini hal qilish uchun bu masalan mana bu bachok narxi, 1 tonnalik bakning narxi 800 ming bo'lgan mana shuni, imina mana shu narsani nasos masalan 1 million so'm turadi. 400 mingdagi nasos masalan kichkina uy bo'lsa, bu katta obyom bo'lgani uchun, katta joy bo'lgani uchun bunga hozir 1 million 200 minglik nasos qo'yilgan. Bu kichkinaroq joy bo'lsa, masalan 400 minglik nasoslar ham bor, press kontrol nasoslar, ular ham yaxshi ishlaydi. Ular ham sizga tortib beradi. Mana bu filtr bu nasosni ichida edi. Bundan tashqari 3 talik filtrlar bor. 200 ming atrofida turadi. O'sha filtrni qo'ysangiz agar, masalan siz o'zingiz uchun ichishingiz uchun yaxshi bo'ladi. Suv hamda ishlatilgan suv ham, masalan kacholga ishlatasizmi, arisonga ishlatasizmi, arison muddati, ishlash muddati ko'proqqa cho'ziladi. Chunki suvda baribir ichida bizani suvda tuz ohaki bor. Usta mana harakat qilib bizaga iloji boricha tushuntirib berishga harakat qildinglar. Bundan keyingi roliklarimizda albatta biz do'konlarga borib mana shu boya aytib o'tgan narsalarimizni o'rtacha narxlar bilan tanishtirishga harakat qilamiz. O'zi men primerdan narxini bilaman. Masalan mana bu turba metriga 3600 so'mdan. Mana bu turba hozir aytib o'tgan koreyskiy turba, metaloplastmas bu. O'sha montaj uchun ishlatilgan turba. O'rtacha hisobda kacholar, kachol kvadratiga hisoblanib narxlanadi. O'sha uyning qancha kvadrati ko'p bo'lsa, shunga o'xshab kattaroq kachol olish kerak. Rux konturni kacholarni aytyapman. 300 kvadratlik, ya'ni 30 lik deyiladi. 30 lik 300 kvadratga tenglashtiriladi. Topi polnikini alohida hisoblanadi. O'sha kacholni narxi $590. Hozir bu yerda ishlatilgan kacholni narxi. Bundan tashqari boshqa kacholar bor, одноконтурный kacholar bor, elektrichka kacholar bor, ya'ni svet bilan ishlaydigan kacholar bor. Bularning narxlarini to'liq keyingi videoroliklarimizda, xudo xolasa nasib bo'lsa, to'liq tanishtiramiz degan umiddaman. Ozgina bo'lsa ham issiqlik, ya'ni uyni isitish tizimi haqida ma'lumot bera oldik deb o'ylayman. Bera olmagan bo'lsa, yana qandaydir kamchiliklar bo'lsa, kommentariyaga fikrlaringizni qolamiz. Havo sovib bo'lmoqda. Qorni ko'rsatishimiz mumkin. Mana qor yog'yapti, havo harorati. Shunga qaramasdan, xudo xolasa, yana bir narsa bor, ko'pchilik aytishi mumkin. Aka mana hozir bu yoqda stiyajka bo'lyapti ekan, rasvor qilinyapti ekan, bu narsa muzlab qolish ehtimoli katta emasmi deb. Muzlab qolish ehtimoli bor, lekin biz buni oldini olish sifatida, agar xudo xolasa mana shu joyini polni bugun erta chopli polni ustida stiyajka, bugun stiyajka qilib bo'lsa kechgacha chopli polni yoqamizda, to'liq yoqamizda 40 gradusga qo'yamiz. O'sha kacholni 40 gradusga temperaturaga qo'ysak, bu tezroq quriydi. Qurish tezroq quriydi va biz uchun ishimiz oson bo'ladi. Sizlar bilan har doimdek Lazbek bo'ldi. Barchaga rahmat. Sog' va salomat bo'lasizlar. Foydali videoroliklarni ko'rsatishda davom etamiz do'stlar. Rahmat. Bektosh, mana buni bering menga. Mana bu ustani oling, mana buni qarang, shuncha ishlayapti. Yaxshi. Yo'q, yaxshi ketayotgan do'stlar. Yuring. Yo'q, rasm tushmaymiz. Nima rasmi? Azdi-ku.